göremem. Öz derdimge uğralgen dünya, ona canımge. Halla dadalar. Ülgümeldi ki. Kattalar. İşteydi, işteydi. Masız dadası diyor. Tez rak ye balam. Hazır maçlarını kentim tavşırmakçı mı sizge? Yok ey. Oğlu yüzünü avudan. Kumru yüzü abısın ona. Ana siz sağın geldiniz çünkü hatta sürpriz yap geldim ana canım. Assalamu aleyküm aziz yurttaşlar. Assalamu aleyküm bizim kuzatırken kuzatırken elbette sürpriz loyukası. Andijon viloyati albatta Shahrixon tumaniga yetib keldik. Azizlar bugün bir musofir farzandning baxtli onajonisini ko'nglini ko'tarish maqsadida mana shu xonadonga yetib keldik albatta. Yumshoq o'yinchoqlarimiz ichida albatta o'g'illariga ega bo'lgan onamiz albatta xabarlar yo'q, otamiz ham xabarlar yo'q, hech kim xabar yo'q. Bugungi albatta videomiz boshqacha bo'ladi har doimgidan ko'ra. Kuzatishda davom eting albatta. O'zingizni ehtiyot qiling. Surpriz loyihasi ijodkorlari har doimgidek sizlarning xizmatingizda. Mikki Mausni kuzatiramiz, Mikki Mausni. Haqiqiy sürpriz bomba bo'ladi. Bizga kommentariyalar ko'proq yozinglar. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Yonginamdan xechilmagan, allalar aytib tinmagan, birovlardan kam qilmagan, ko'zimning nuri onamdir. Yonginamdan xechilmagan, allalar tinib bilmagan. Uyim deb uyimdan olislarda men ro'zg'orim kamlari bitmaydi sira. Yaratganim yolg'iz sendan o'tinchin, men uyga qaytguncha onamni asra, men uyga qaytguncha otamni asra. Bozor uchar savdo qildim kimga? Bolamga deb. Hashamatli uylar qildim kimga? Bolamga deb. Dabdabali to'ylar qildim kimga? Bolamga deb. Men notavon nima qildim onamga deb. Dunyodagi davlatli inson otajonimga deb. O'zi yemay yedirgan ham onam edi. Mayli kiymay kiydirgan ham onam edi. Omon bo'lsang bo'ldi bolam derdi. Ayting men ham odammanmi endi? Nima qildim men notavon onam uchun dunyodagi davlatli inson otajonim uchun? Mehringizdan yashnab yuraman. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyodagi tabarruk inson dadajon, onajon sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. O'z dardimga o'ralgan dunyo, o'z dardimga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo. Ayta olmadim shu so'zni go'xo, onajon, otajon sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Mana shunday chiroyli guldastalar musofir yurtlarda yurgan o'g'lingizning nomlaridan albatta shaxsan onajonim va qolaversa mana bu shirin so'zlarimiz ham shaxsan siz uchun onajon umringiz uzoq bo'lsin. Davlatim, otam, jannatim, onam albatta chiroyli naborlari mana bu baxtli otajonimga va qolaversa onajonimga. Halla dadalar. Ulgumadi ki. Qattalar. İşteydi, işteydi. Masız dadası diyor. Otam, davlatim, jannatim, onam. Mana shunday Qur'on kitoblarimizdan naborlarim shaxsan onajon siz bilan otamniki birlashgan. Umringiz uzoq bo'lsin. Farzandingizga nimadir tukmang, ona. Aynan ketib bo'ldi. Tanishingiz sog' bo'lsin. Baxtli bo'linglar. Omadingizni bersin. Shahbozbek, juda ham ko'plab loyihalaringizni ko'ryapman, surpriz loyihangizni ko'rdim. Ko'plab onalarni, ko'plab otalarni xursand qilyapsiz, baxtli qilyapsiz. Men o'zim bormoqchi edim, bora olmadim, bora olmayapman. Xudo xolasi, Alloh yo'lim bo'lsa yetib boraman onamni bag'rlariga. Onajonim baxtimga sog' bo'lsin. Xudo xolasi yaxshi niyatim bor. Onamni hoji, ona, otamni hoji, ota qilish niyatlarim bor. Borib meni ham onamni xursand qiling, sovg'alar bering, tabriklang. Onamni ko'ngillari ko'tarilsa, onamni juda ham yaxshi ko'raman deb o'g'lingiz taklif qilgan uchun keldik. Uzoqdan yo'l bosib keldim, ona, Namangandan keldim sizni xursand qilish uchun.
umri uzansın. İşlerim yürüşüp ketsa gelme gel. İşlerim yürüşüp ketsa gelme gel. Gamlarım kemlerim bulsa bütün hal. Dünyanı bir çetke koyup en avval onamni, otamni en baxtli insan kılaman. Onamni, onamni, onajonimni, poylari cennetim mehribonimni. Yil boyu yelkamga opichlab olib, inshaalloh onamni hajlarga olib boraman. Sizga o'xshamadi farzandingiz, u soddaroq, o'jarroq yana. Ayting, nima istar ko'nglingiz, nima yegiz kelyapti ona? Bolam, bolam deb siqilavermang. Har narsaga kuyinavermang, jon onajon bo'ldi endi o'zingizni o'ylang. Nimalar yegiz kelyapti ona? Nimalar yegiz kelyapti ona? Ona o'g'li sog'indingizmi? Duo qiling bitta o'g'lingizga. Ilohim, esalomon bag'ringizga yetib kelsin. Esalomon bag'rimga kelsin. Tan jonlar sog' bo'lsin, yo'llari bexatar bo'lsin. Baxtli, tatli bo'lsinlar, omadlarini bersin. Sog'indim. Tezroq kel bolam. Onajonim, bugün sizga juda ham katta surpriz olib kelganman, juda ham katta sovg'a olib kelganman. Ishonasiz? Hozir mashinani kartini topshirmoqchiman sizga. O'g'li. O'g'li nomidan. Onajonim, qarang. Mana bu ikkita qahramonimizdan qaysi biri o'g'lingiz? Onani ko'ngli nima deyapti onajon? Keling baqa, keling. Ro'zmuhammad keling baqa davramizga. Keling onajonning oldiga keling. Dunyo bir yonsiz, bir yon. Men uchun bo'lgan giryon. Baxtli turman yonimda. Onam bo'lsangiz har on. Onajonim, jononam. Mehrlarga boy onam. Men uchun bu dunyoda sizdan kasi yo'q onam. Onam kasalman demang. Bolam kasalman demang. Holi yomonman demang. Ado bo'laman. Jonu jahonim mening. Guru rayhonim mening. Suni boryapman demang. Tamom bo'laman. Ado bo'laman. O'lib bo'laman. Tamom bo'laman. Umringiz uzoq bo'lsin ona. Ana siz sog'inganingiz uchun katta surpriz olib keldim ona jonim. Farzandingiz baxtingizga sog' bo'lsin. Onamni ko'nglini ko'taraman. Onamga bildirim yuborib surpriz qilaman. Ana shunday loyihalarni ko'rib havas qilib qo'ygandim, niyat qilib qo'ygandim. Xudo xolasi niyatimga erishaman deganlar. Ona jon, ko'zlarim ishonmayman. Ona jonim, ona jonim. Allohga sog' bo'lsin. Onam ketdi. O'zi bo'ylaqingdan. 5 yilda keldilar mana bag'ringizga. Umringiz uzoq bo'lsin. Ona to'g'risini ayting, qanaqa his hayajonlar o'tyapti? Ona kutganmidingiz? Yo'q. Hozir ostdan bizni surpriz sovg'a olib keldi deb o'yladingizmi? O'g'lingiz kelganini bilmagansiz. Xolos deyman. Umringiz uzoq bo'lsin. Ona ichlaringizda qanaqa his hayajon o'tyapti? Bo'lishingizga juda ham qiziq onajon. Sizga o'xshagan onalarimni ko'zlaridagi sevinch ko'z yoshlarini ko'rganda men qiladigan ishimdan faxrlanib ketaman onajonim. Umringiz uzoq bo'lsin. Nimadir deng ona, iltimos. Kutmaganmidingiz ona? Rahmat, tanjonlar sog' bo'lsin. Onam baxtimga sog' bo'lsin, otam baxtimga sog' bo'lsin. Kasal bo'lmasinlar deb Ro'zi Muhammad yo'lda keldik, tayinlab keldi. Onam kasalman demang. Bolam kasalman demang. Holi yomonman demang. Ado bo'laman. Ey onam kasalman demang. Bolam kasalman demang. Holi yomonman demang. Ado bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz. Siz qalbimning durisiz. Olam aram mehrda. Onalar mashhursiz. Siz bor hayot boshqacha. Bunda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz omad kular boshqacha. Onam kasalman demang.
balam kesel men demay, halı yaman men demay, adab bulaman, ulib bulaman, tamam bulaman. Umurizo abisin, ana canım, dünya türlüğün çatırın. Farzantlarınızı baktığa sağ olun, hiç kaçan keser bulmuyor ona. Musafir yurtlarda bana şunca yürüp geldi Ruzi Muhammed Can'dı. Yanlarda yürüyen şerikler elbette. İntizarlı gibi bana şu gününü küçüştü. Kanaka reaksiyaya kirişer gün, kanaka kılıp bunlar kirer gün. Onun canlısı kay tarihi de kursan bunlar gündü. Ruzi Muhammed Can'dı, bir geçleyen şerikleri. Umumun hemen tanı gelirler. O da kalırsa bugünden başlar. Bizim sürpriz layıkamızın en vaktli onalar katarda. Bugünden başlar siz varsınız ona canım. Umruyuz abisi. Misafir yurtlarda yürgen farzantlarga, uğruyuz katar yürgen oğullarızga. Hemen misafir yurtlarda yürgen opalarımızga, akalarımızga bir nümadır dokuyun. Bugün oğuluz geldi bana esalaman. Sizi oğuluzga okşayıp esalaman onların kırk bilisi bir dua kılın ona canım. Misafir yurt işletkenlere Ruzvat şiirleri bulsa. Akalara. Kalara, tengdoshlari ga hammalarga omad tilayman. Hamshollari sog' bo'lsin. Doim omadlarini bersin. Assalomu ota-onalarim bariga qaytsin. Meni bolam singari. Ayol. Alloh akbar. Aytingizki. Qayting, nima deding? Ola jonim. Yo'q bo'lmadi. Jannat bo'lmadi. Sizni yaxshi ko'raman, Ruzi Muhammad. Yaxshi ko'raman. Har bir farzandga nasib qilsin ilohim, otajon, onajon sizlarni yaxshi ko'raman deysiz albatta, har bir farzandga nasib qilsin. İlohim, ilohim. Hoji ona bo'lib kelganingizda onajonim, hoji to'ylaringizda kelib o'zim xizmatlaringizni qiling. Sizni yuragingizdan albatta joy olib ko'nglingizni ko'targanimizdan surpriz loyihasi ijodkorlari bugun boshi osmonga yetdi. Musofir yurtlardan albatta sizni o'g'lingizni olib kelib berishimizga sababchi bo'lib turganimizdan boshimiz osmonga yetdi. Umringiz uzoq bo'lsin. İlohim Ruzi Muhammad to'ylarda ham kelib xizmatlaringizni qilaylik ona. Dunyo turguncha tiringlar. Bitta qarsak chalib qo'yinglar. Umringiz uzoq bo'lsin. Har doim mana shunday yaxshi kun bo'lsin. Dunyo turguncha turing.